Assalomu alaykum chorva ishqibozlar, YouTube ishqibozlar, chorva dunyosi obunachilari. Mana sizlarga bugun 14 may 2025-yil Toshkent viloyati Qibray tumani Sho'ro mol bozori yonidan 3 bosh buqacha, bir bosh urg'ochi. Limuzin, gibrid, semental, gibrid, mana orqalarini qaraydi mana. Buqacha, 4 bosh buqachamizni chiqaryapmiz o'rtoqlar. Hammasi 4 bosh buqachamizni, 4 bosh buzoqlarimiz. Mana bunimiz urg'ochi, bu uchalov erkak. Bularning hammasi seloz, kepi, beda uji yeyishyapti. Somon, sutdan chiqishgan. Mana yeb ichishlari, mana gibrid. Mana limuzinni qaranglar mana. Yeb ichishlari hammasi joyida, muammo yo'q buzoqlarda. Xudo xohlasa sizlar like bosishdan charchamanglar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qolinglar. Xudo xohlasa har hafta 2 marta harakat qilamiz shunaqa videolarni chiqarib borishga. Xudo xohlasa sizlarni qo'llab-quvvatlab likelardan ayamasdan tursanglar, biz ham unaqa chiqarib turishdan charchamaymiz. Xo'p, buzoqlarimizni narx-navolarini tanishtirib o'tsak, xudo xohlasa. Xo'p, gibrid urg'ochimiz. Sementalga Eston gibrid bu. Mana urg'ochi, sigir qilib olaman degan aka-ukalarimizga orqa oldilari bir xil, xudo xohlasa kelgan buzog'imiz mana. Hech qanaqa muammosi yo'q buzoqni. Yedi ikkisi yotib turishi, o'pkasi hamma joyi joyida, ichi ketib qolish bunaqa narsalari yo'q. 10,5 million so'm O'zbekiston bo'ylab dastavka o'zimizdan. 10,5 million so'm dastavkasi o'zimizdan mana o'rtoqlar. 2 oylik xudo xohlasa. 2 oylik buzog'imiz mana. 10,5 million so'm. Urg'ochi. Bu yoqda mana 3 bosh buqachamiz. Gibridimiz 13 million so'm O'zbekiston bo'ylab dastavkasi o'zimizdan o'rtoqlar. 13 million so'm. Sementalga rossiyskiy gibrid buqacha. Xo'p, yonidagi limuzin buqacha. Mana bir xil orqa oldilari bir xil mana korobkalari. Mana sementalli. Mana bir xil o'rtoqlar. Boshini ko'tarmasdan yeydi jonivorlar. Mana o'rtoqlar. Bu limuzin buqamiz. Bu ham 13,5 million so'm o'rtoqlar. Dastavkasi O'zbekiston bo'ylab. Kartaga zaklab tashlaysizlar, eshiginglarni tagiga buzoq yetib boradi, keyin qolgan pulni shofirdan berib yuborasizlar. Muammo yo'q. Yana aytib o'tilgan narxlardan ozgina xayri bor, dastavkani uzoq yaqinligiga qarab o'rtoqlar. Xo'p, to'rtinchimiz. Semental buqacha. Mana oq kipri, oq tuyo, stakan tuyo deydimmi mana. Mana semental buqacha. Buqachamiz sal ovqatdan qiynalgan o'rtoqlar. Lekin yeb ichishisi, tanijoni sog'. Hech qanaqa muammosi yo'q, prosta ovqatdan sal qiynalgan. Lekin toza semental. Mana. Bunimiz ham 13,5 million so'm O'zbekiston bo'ylab dastavkasi o'zimizdan. Xo'p, 3 ta buqachamiz 13,5 million so'm dastavkasi o'zimizdan. 10,5 million so'm urg'ochi gibridimiz sementalga Eston. Общий 4 bosh o'rtoqlar. Uzoqdan, yaqindan telefonda qanaqa ko'rinyapti bilmayman mana. Lekin buzoqlarimiz pochka-pochka buzoqlar. Hech qanaqa buzoqlarda muammo yo'q. Mana o'zi orqalaridan ma'lum mana. Orqa oldilari bir xil o'rtoqlar mana. Boqqanda bog'mi buzog'ing, buqachang bog'mi deganlari shu bo'ladi. Mana sigir qo'llanadigan aka-ukalarimizga. Mana. O'rtoqlar. Oldingi chiqargan videomizdagi hamma buzoqlarimiz xudo xohlasa sotilib ketdi. Qolmadi. Inshaalloh bir kunda sotildi o'rtoqlar mana. Buzoqlar endi ko'rinyapti, qaddini ko'tarib. Mana kallalari. Semental oq kiprik. Rossiyskiy gibrid mana. Mana. Orqa oldilari bir xil o'rtoqlar mana. Hech qanaqa muammoyimiz yo'q. Mana. Mana bu sementalimiz mana. Ekrandagi nomerlarimiz 24 soat aloqada o'rtoqlar. Bemalol, bexijolat aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Obuna bo'lmaganlar yana bir marta obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Layklarni ayamaysizlar. Kommentariyada chiroyli fikrlarni o'zinglar qoldirib qo'yasizlar. Mana o'rtoqlar, to'r bosh buzog'imiz. Chorva dunyosi kanalining obunachilari uchun shunaqa cho'kki bolani chiqarishdan charchamaymiz, xudo xolasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.